Assalomu alaykum hamma hamma. Men hozir Rivo Buffet Grill. Bu anaqa Charlotte North Carolina joylashgan. Endi bu yerda buffet masalan, qolgan odam kelib o'tirib yeyishi mumkin yoki olib ketishi mumkin de. Har xil endi sushi, xitoycha ovqatlar, har xil narsalar sotiladi. Hozir qisqacha o'sha qanaqa ovqatlarni qilishadi. Endi men bitta yaxshi ko'rgan joyimdan de bu. Juda anaqa sifatli ovqat qilishadi. Yoqadi mazasi. O'tki juda ham ko'p odam kelsa kerak. Men anaqa COVID-19 virus bo'lishiga qaramay juda ko'p odam kiradi. Da, bu yerda har doim odam go'jumda. Mana tugu boxga olib ketish yo'lga. Masalan, men tez kelaman deb narsalarni olib sirat chiqib ketaman deb o'tdi. Mana bu yerda tekinga maska berishadi, pershatka berishadi, o'sha narsalarni olish uchun deb. Mana tekinga hand sanitizer chiqarib, hammasini qo'yib qo'yishadi. Bu yerda mana vegetarianskiy atzel bor. Har qanaqa vkusda xohlagan odam kirib aniqladi. Hisob bo'yicha 300 xil ovqatmi bu yerda endi servis qilinadi. Ovqatlar jajoy. Masalan, mana bu yerda shrimp, mana o'sha dengiz hayvoni, keyin kokosi, prikusi bilan, nachinkasi bilan shakar qo'shilgan. Men boshida to'g'ri ko'plik yoqmasa kerak bu, ana go'shtligi, shirinlik qo'shiladi bir xil anaqaligi. Masalan, biz uchun, o'zbeklar uchun mancha bu narsa umuman yoqimsiz-da, bir xil go'shtligi endi qanaqadir shakarli sousli qo'shiladi. Xo'sh, bu yerda hibachi adil. Endi bu yerda odamlar xohlagan narsasini teradi, zakaz qilishadi, bu yerda pishirib beradi xohlagan souslar bilan. Endi chesnochni sous bor, tarayaki, har xil souslar bor. O'sha ko'ngliga yoqqanini pishitiradi xohlagan sousda. Mana chip tashiydigan, cherevoy tashiydigan bonka. Keyin ish oxirida bo'lishadi ishchilar. O'g'irlar. Menga eng yoqadigan azel mana shu sushi azelida, balu o'sha xom baludan endi bu o'zi tegi Yaponiyadan kelib chiqqan. Yaxshi qilishadi bu yerda, yoqadi menga. Bu yerda ham sushiga qanaqadir shirinli souslar qo'shiladi. Endi ko'pligi yoqmasligi mumkin. Lekin bu yerda zakaz qildirsa bo'ladi. Spetsial anaqa shakarsiz-da, soussiz, oddiy. Shirinlikli adjeli. Endi men ish qo'zg'abman shirinlikligi. Asosan balu mahsulotlari yo'qadi menga. Mana ruxsatnoma sertifikatlar anaqa sotilishga oz qolibdi. Ruxsat berilgan. Bugun 10 oktyabr 2020 yil. Mana bu yerda endi virus haqiqatda kuchli, lekin odamlar bari keladi, endi ovqatlanish kerak. Mana bu ehtiyot choralarini qo'llash haqlari va prosedurlar yozilgan.
North Carolina. Bugun shanba kuni bo'pti. Bitta odam uchun 12.59 sent, $12.59. Endi taksilar bilan bir $13 yaqin bo'lsa kerak. A bu yerda olib ketadigan narsalar, masalan, oddiy narsalarni kelib olib ketsa, poundiga $5.29 to'lanadi. Endi bu poundda 450 gram bo'ladi-da. Keyin masalan, ozgina seafood o'sha balu har xil dengiz hayvonlari aralashgan bo'lsa, $6.29 chiqadi. $1 qo'shiladi. Keyin mana mana sushi, sushini olish 1 poundda $8.29. Keyin anaqa balu har xil dengiz hayvonlari $7.29 baholanadi. O'sha 450 grammi $7.29. Mana mana shunaqa juda ham go'jim joy. Odamlar baribir iskavats qilib kelishadi. Yuqtirish darajasi katta. Anaqa baribir mana shunda chorlan qo'llashadi. Endi yoqqan shu. Mana mana shu kelinglar bu yoqqa mehmon bo'linglar, mazza qilib o'tirib ketasizlar. Bo'pti, salomat bo'linglar, yaxshi kayfiyatda yuringlar.